oldini olish maqsadida Respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan 23 mart kunidan boshlab barcha fuqarolar shaxsiy himoya niqobida bo'lishlari talab etiladi. Ushbu tartibga amal qilinmagan taqdirda ma'muriy javobgarlik belgilanadi. O'zingiz va oilangiz salomatligi uchun zarurat bo'lmagan taqdirda xonadoningizdan chiqmasligingizni so'raymiz. Tozalik va karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. Hurmatli fuqaro, qayerga ketyapsiz? Dorixonaga. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni taqdim eting. Hozir. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Maqsadsiz ko'chaga chiqmang. Xo'p, rahmat. Haroratingiz joyida. Iltimos, uyda qoling. O'zingiz va yaqinlaringiz hayotiga xavf solmang.